Assalomu alaykum aziz Limon Plus kanali obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan juda xursandmiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugun biz sizlarga taqdim etayotgan bu liboslarimiz to'la ayollarimiz uchun kuz-qish mavsumida va bahor mavsumida ham bemalol kiysa bo'ladigan zamonaviy uslubda tikilgan eng so'nggi modadagi liboslardir. Liboslarning baholarini Telegram silkasi orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Opisaniyani ko'rayotgan videoning pastki qismidan topishingiz mumkin. Savollaringiz, taklif va murojaatlaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlashingiz haqida ham kommentariyaga yozib qoldirsangizlar, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Savollaringizga ham vaqtida javob qaytarib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, bemalol biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham albatta sizlarni kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli, zamonaviy uslubda tikilgan, yanada chiroyli, eng so'nggi modadagi, zamonaviy va milliy uslubda tikilgan liboslarni taqdim etib boramiz. Nafaqat liboslar, balki oyoq kiyimlari, kuz-qish va bahor mavsumi uchun mavsumiy liboslar, palto, kardigan va kurtkalar va boshqa kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Marhamat, videolarimizni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat.